Manam shu damda. Mana shu kiyimni ham yuvib qo'ying, quyoncha. Kechqurun gardak ertaroq kelarsiz, begim. Yangi uylanganlar namoshlardan keyin jurish mumkin emas-ku, shungami? Yo'q, qarindoshlar yangilik qachon, yangilik qachon deb uyaltirishyapti. E, meni vaqtliroq kelishimda yangilikka nima aloqasi bor? To'ydan oldin ham necha marta vaqtli kelganman, hech qanday yangilik bo'lmagan. Yanga, mana sho'rva adiringiz qaysi biri yaxshi? Ha, kuyov bola, yangilik bormi? E, sho'rva adirin yeyish uchun ham qandaydir yangilik bo'lishi kerakmi? Mandarin yeymizmi, yangi yilni kutib chirib ketamiz o'zi. I, o'zi to'yda biluvdim kuyov jo'rasi yo'qligidan без понятка ligini. Bolam, yangilik bormi? Hamma yangilik sizda-da, hamsizlar bilan har kun gap sotib o'tirasiz. Rostdan yangilik yo'qmi? A, nima yangilik bo'lishi kerak? Sal bunday tushuntiringizlar, nima yangilik bo'lishi kerak? Telegram yulduzlarim ham men sizlarga. Ha, jo'rajon, yangilik bormi? E, bo'ldi. Uzum Market kafolatli narx belgili mahsulotlarni alohida pushti rangli bo'limiga joylabdi. Agar xuddi shu mahsulotlarni boshqa onlayn do'kondan bundan arzonini topolsang va 3 kun ichida murojaat qilsang, haqiqatda arzonligini isbot qila olsang, Uzum Marketdagilar bunda ko'rib chiqadi, farqini promokod shaklida qoplab beradi. Shumi yangilik? Ye, вообще zo'r bo'pti-ku. E, lekin bu yangilik emas, nima desamikin? U yangilikdan keyin hamma seni tabriklaydi. Bir yildan keyin uyingga olib chiqasan. E, ha, endi tushundim. E, qo'yver. Shashmang, chin davlatda sizga pishirib qo'yibman. E, Tayto, yangilik qilamiz. Bir yilda uyga olib chiqamiz. Jimga to'lov qilsang, maoshim bir yilda chiqadi. Hammasini tushunib o'tiribman. Chet elda ishlab kelaman, maoshini olamiz, keyin nima yangilik deyishdan qutulamiz. Javobi. E, miya xato, yangilik deb bolani aytyapti. Bir yilda роддом dan olib chiqishini aytyapti. Ha, shuni ham bilmaysizmi? E, ha, tushundim. Hamma bola роддом dan olib keladi. Bola bo'lish uchun nima qilish kerakligini endi bildim. Ketdik. Qayga? E, qayga bo'laydi? Роддом ga bola olib keling. Ha?